prostata muammolaridan aziyat chekayotgan ham hamyurtlarimiz diqqatiga mazkur sohada uzoq yillik tajribaga ega 200 mingdan ortiq mijoz ishonchini qozongan halol va iso sertifikatiga ega bo'lgan turkiyalik urolog yunus tur kabullarni tavsiya qilamiz agar sizda prostata bezi shamollashi prostata bezi yallig'lanishi peshobga tez tez qatnash tomchilash atishish, ikkilamchi bepushtlik jinsiy zaiflik va tez bo'shanish kabi holatlar kuzatilsa 55 besh kodi bilan besh yuz uch yigirma ga qo'ng'iroq qilib konsultatsiya oling turfa olam sizga eng zo'rini tavsiya qiladi 55 kodi bilan 503 2200 raqamiga murojaat qiling assalomu alaykum qadrdon muxlis siz bilan siz bilgan va kanal turfa oli isroilni irusalim post agentligini axborotiga ko'ra yigirma e beshinchi oktyabrdan yigirma e oltinchi oktyabrga o'tar kechasi isroil eronga va'da qilgan javob hujumini yuzta f o'ttiz besh qiruvchi samolyoti orqali boshladi isroilni o'n ikkinchi kanalini xabariga ishonilsa isroil yigirma beshinchi oktyabrdan yigirma oltinchi oktyabrga o'tar kechasi erondagi o'nlab strategik obyektlarga jumladan harbiy bazalar bilan dronlar ishlab chiqaruvchi zavodlarga zarba berishga muvaffaq bo'lgan 12 kanalni bildirishicha asosiy zarbalar eronni sheroz shahridagi harbiy obyektlarga shuningdek poytaxt tehron janubi sharqidagi islom inqilobi qo'riqchilar korpusini bazasiga qaratildi eronni tasnim agentligini ma'lumotiga ko'ra esa tehronga isroilni zarbalari omadsiz yakun topdi Boyesa isroil hujumi oqibatida tehronni janubi sharqidagi islom inqilobi qo'riqchilar korpusiga qarashli bo'lgan bazada hech qanday talofat qayd qilinmadi amerika qo'shma Shtatlari bc news agentligining xabariga ko'ra isroil bu safar eronga hujumlarini qisqa fursatda to'xtatib xuddi eron kabi javob kutadi agar unutgan bo'lsangiz eslatishimiz mumkin 1 oktyabr kuni eron isroildagi sahalni harbiy bazalarini kulini ko'kka sovurib bo'lib isroilni javobini kutgan edi o'shanda islom inqilobi qo'riqchilari korpusi bosh qo'mondoni general husayn salomiy isroil agar eronga hujum qilsa u holda tehronni Tel Avivga mingdan ortiq vayronkor kuchga ega balistik raketa orqali javob berishini bildirgan edi 26 oktyabr kuni esa o'sha kun keldi qo'shma shtatlarni yana bir agentligi cbc News ga ko'ra tehron hozircha aniq sanalarda 26 oktyabr tongi holat bo'yicha o'z hududiga amalga oshirilgan isroil zarbalari oqibatlari to'g'risida hech qanday ma'lumot bergani yo'q nbc News na axborotiga ko'ra isroil zarbalaridan keyin eronni poytaxti Tehron va sheroz shaharlaridagi kazarmalari shuningdek islom inqilobi qo'riqchilar korpusini qurol yaroq omborlarida portlashlar bo'y ko'rsatgan eronni davlat axborot agentligi sanalgan isnaga ko'ra isroil eronga hujum paytida bir necha kiruvchi samolyotidan ayrildi eronni yana bir agentligi fars agentligi tarqatgan xabarga ko'ra esa isroilni dan ortiq raketalar va dronlari suriya osmonida mudofa tizimlari tomonidan urib tushirildi qo'shma shtatlarni aksos agentligini qayd qilishiga ko'ra isroil hujumi 25 oktyabrdan 26 oltinchi oktyabrga o'tar kechasi bir vaqtni o'zida eronni tehron karacha va sanandaq shaharlari bilan birga suriya poytaxti damashq va suriyani Homs shaharlarida ham kuzatilgan eronni Shafaqna agentligini bildirishcha, isroilni tehron sharqiga amalga oshirgan hujumlarini hech biri tehronga talofat bera olmadi sababi isroilni tehron sharqiga zarba berish uchun yo'llagan dronlarni barchasi havo mudofaa tizimlari tomonidan muvaffaqiyatli tarzda urib tushirildi endi isroilni eronga qarshi javob zarbasini tugatganini e'lon qilganiga qilganigoyda va qo'shma Shtatlarning bu hujumga aloqasi to'g'risidagi axborotga to'xtalamiz times of Israel agentligini xabar berishicha isroil armiyasi Tsahal matbuot kotibi daniel hagari 26 oktyabr tonggi o'z bayonotida isroilni eronga 1 oktyabr uchun javob berganini ma'lum qilib Tel telavifni o'z hujumlarini o'ta omadli tarzda yakunlaganini bildirgan daniel hagari ga ko'ra isroil eronda o'z oldiga qo'ygan barcha maqsadlarga 100% erishdi va belgilangan barcha nishonlar yo'q qilindi isroilni hujumiga qo'shma shtatlarni aloqasiga kelsak abc ga ko'ra amerika qo'shma ya shtatlari yaqin sharqdagi o'z avia bazalaridan 25 oktyabrdan 26 oltinchi oktyabrga o'tar kechasi 12 ta kiruvchi samolyotlarga yoqilg'i quyuvchi KC-135 yuz o'ttiz besh samolyotlari bilan o'ndan ortiq f 16 kiruvchi samolyot isroildagi bazasiga ko'chirgan abc News ga ishonilsa amerika qo'shma shtatlari shu yo'l orqali aniqrog'i isroilni hududida turib uni tehronni javob hujumidan himoya qilishni rejalashtirgan edi bundan tashqari erondagi harbiy bazalar bilan qurol yaroq omborlarini aniq lokatsiyasini ham isroilga qo'shma shtatlar bergan turfa bilan qoling siz kutgan kerakli ma'lumotlar hali oldinda